Ko'ryapsizlar, tashlab prokuratura bag'i kabinetga qarab ketish. Kabinetga qarab Farg'onaga tushib ketish yo'li. Qayla, sizlarga bitta video ko'rsataman. Bu videoni aniq oxirigacha ko'rmasangiz, ichingizdan borib afsuslanib qolishingiz mumkin. Nimaga unaqa deyapman? Videoni oxirigacha ko'ring, faqat diqqat bilan kuzating. Men bugun Farg'ona viloyati Toshloq tumanidagi Yuksak Travelga kelganman. Yuksak Travelda nima-nimalar bo'lyapti deganlar uchun ajoyib ziyoratchilarimizga ajoyib bonuslar. Undan tashqari bir marotaba borganingizda ikki marta umra qilishlar. Bunaqasi bo'lmagan. Videoni oxirigacha ko'ring, aniq afsuslanmaysiz. Qarang, Toshlog'imizda Yuksak Travelga kelganman. Qarang, bu kunlar qaysi kunlarga reys bor deganlar uchun 10-ga joyimiz to'ldi. Xudo xolasa endi 24-fevralga bor, keyin 7-martga bor, Sevimli ummat degan paketlarimiz bor. Bir borganda ikki marta umra qilasiz. Toifga ham boradilar, miqotga olib kiradilar. Bunaqasi bo'lmagan. Гостиница masofasi Madinada 100 metr, Makka Mukarramada 1,5 kilometr. Qat'an bunaqasi bo'lmagan. Qarang, undan tashqari ajoyib bonuslar qilib berdi. Bonuslar qanaqa? Sizlarga yana tushuntiradigan bo'lsam, chamadon, har bitta odamga bittadan chamadon beriladi. Undan tashqari ehrom, bo'yin yostiqcha beriladi. Ayollarimizga ham bo'yin yostiqcha, kamzilcha, ro'mol, пледка, sumkacha, chamadonlar bonus qilib beriladi. Kim umraga bormoqchi bo'ladigan bo'lsa, mana shu video срочно tashlang. Joyimiz juda oz qolgan, 24-ga, undan tashqari 7-martga joylarni bemalol band qilsalar ham bo'ladi. Faqat Farg'ona viloyati Toshloq tumanidagi ofisimizda beramiz bu narsalarni. Qolgan joyda berilmaydi, faqat Toshlog'imiz ofisida beriladi. Pastdagi nomerlarga bemalol murojaat qilib, joylarni band qilsalar ham bo'ladi. Sog' bo'linglar.